Yıllar o'tdi, men bilmadim kim uyg'oq qoldi men uchun. Jim sajdada aytilgan so'z hayot bo'ldi yo'lim uchun. Men ketdim dunyoni quvib, ular esa duo bo'lib qoldi. Ota ona duosi qalqon ekan, ko'rinmas ammo asrar ekan. Yiqilsam ham sinmadim, chunki duolaring bor ekan. Ota ona duosi eng katta kuch, bu hayotda berilgan eng sof nur. Otam jimgina osmonga boqar, onam qo'l ochib yig'lar sekin. Ismimni aytib har duosida, bolamni asra deydi chin. Bir og'iz rahmat aytolmadim, ammo yuragim qarzdor edi. Ota ona duosi panoh ekan, yo'llarimda nur sochar ekan. Qorong'u tunlarda ham meni balodan saqlar ekan. Ota ona duosi jannat esi, bu dunyodagi eng sof sevgi. Allohim ota onamni asra, duolarini mendan ayirma. Agar gunohim ko'p bo'lsa ham, ularning ko'z yoshini menga yuklama. So'nggi ota ona duosi umrim chirog'i, so'nmas nur, so'nmas umid. Bugun aytaman kech bo'lmasdan, siz borsiz men boyman, shuni bilib. Ota ona duolaringiz hayotim.